Ushbu qo'limizda kitobda Bobu haqqu zavji ala zavjati, erini ayol kishini ustidagi haqqi va bobu haqqil mar'ati ala zavji va xotin kishini erdi ustidagi haqlarini sanab o'tibdilar. Inshaalloh ushbu joydan o'qisak, albatta har birlarimiz bizi zimmamizda ayollarda nima haqqi borligini bilib ketamiz. Yana ayollarda ham, masalan, ayollarda ana erkaklarda ustida nima haqqi borligini ham bilib ketamiz. Bu joyda ana ayollarda ustidagi siz bilan biz haqqimiz to'g'risida Ravo ato an ibn Umar radhiyallohu anhumdan qala jati imro'atun ilan nabiy sallallohu alayhi vasallam. Bir ayol kishi payg'ambarimiz alayhisalotu vasallamning huzurlariga keldilar. Faqolat yo rasululloh ma haqqu zavji alal mar'ati. Ya'ni xotin kishini ustiga erdi haqqi nima? Menga aytib bersinlar dedilar. Men erimni toyinki rozi qilay. Erimni haqqi meni ustimda nima dedilar. Vaholanki payg'ambarimiz alayhisalotu vasallam vaqtoki ayol kishi dunyodan o'tsa, eri undan rozi bo'ladigan bo'lsa, jannatni xohlagan eshigidan kiradi deb marhamat qilganlar. Erini roziligiga bog'liq ekan jannatga kirishligi o'sha ayol kishini, erini o'sha xotinidan rozichiligiga bog'liq bo'lib qoladi. O'shaning uchun haligi ayol ushbu hadislarda ma'nosidan kelib chiqib, ya'ni ayol kishini ustida erdi haqqi nima ekanligidan so'raganlarda payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom aytlarki, Alloh tamna'a nafsaha va law kanat ala zohri qutbin va la tasumu yawman illa bi iznihi illa ramazona. فَإِنْ فَعَلَتْ كَانَتْ كَانَ الْأَجْرُ لَهُ وَالْوِزْرُ عَلَيْهَا. Aytadilar ki, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam o'zini nafsini o'sha xotin kishi er so'ragan paytida agarcha ana o'sha tandirni orqasida bo'lsa ham man qilmasligi. O'sha paytda o'sha er o'zi talab qiladigan bo'lsa, o'shanda ham non tursa turaversin deyaptilar. Tushundingizmi? Hali tandirni ichida turibdi non. Lekin erga o'sha paytda zarur bo'ldi. O'sha paytda ham man qilmasligi erda haqqi dedilar. Tushundingizmi? Yana aytadilarki, ana nafil ro'zalarni tutmasligi. Magaram eridan izin so'rab, bugun men ishlamaymanmi? Ishlamasam bugun nafil ro'za tutmoqchi edim desa, mayli bugun tutavering, kunduzi ishlamaysiz desa, keyin ro'za tutadi. Magaram Ramazonda unday emas. Ramazonda farz bo'lganligi uchun eridan so'ramasdan tutadi. Agar u ayol kishi eridan so'ramasdan nafil ro'zani tutib olgan bo'lsa, ajr erga bo'ladi deydi. Hali xotin kishi erni o'sha kun bo'yi o'ylantirganligi uchun gunohkor bo'lib qoladi. Tushundingizmi? Vala takhruju illa bi iznihi fa in kharajat li nafsiha la'anatha malaikatur rahmati va malaikatul azob. Hatto tarji'a. Ana ko'chaga chiqmasligi, magaram erini izni bilan chiqishlik. Hey, chiqmang, chiqmang, bormang, o'tiring uyda, keyin o'zim olib borib kelaman, dadangiznikiga desa-yu, u chiqib ketib qoladigan bo'lsa, u farishtalar, azob farishtalari ham, rahmat farishtalari ham hammalari Xudoning rahmatidan yiroq bo'g'ur deb haligilar duo qilar. Ana. Yana Anas ibn Malikin roziyallohu anhu dan muborak hadis rivoyat qilinib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Annahu qala. Ana innal mar'ata idza sollat khamsaha. Ayol kishi vaqtoki 5 mahal namozlarini vaqtida o'qisalar va somat shahraha va Ramazon oyi kelganda Ramazon ro'zasini tutsalar va ahsanat farjaha va o'zlarini o'sha ayolliklarini saqlasalar faqatgina eriga bag'ishlasa demoq. Va atoat ba'laha va eriga itoat bilan o'sha xonadonda xizmatlarini qilib yursalar falta duhul min ayyi abwabil jannati sho'at. Mana shu sifatlarni o'zida hosil qilgan har bir ayol jannatni xohlagan eshigidan marhamat qilib kirsin dedilar. Mana qarang, agar mana shu 5 mahal namozni o'qisa, Ramazon ro'zasini tutsa deyaptilar. Ya'ni Xudoy taborak va taoloning buyruqlarini qo'ldan kelgancha qilib yursa. Bu Xudoy taoloning haqqi, Allohni rizo qiladigan amal. Endi erini haqqiga o'tyaptilar payg'ambarimiz alayhisalom.
Ya'ni o'zini nomahramlardan saqlasa. Bizni farzini nomahramlardan saqlasa. O'sha ayolligini. Ana chunki u erini haqqi. Ham yana eriga itoat bilan hayot o'tkizsa. Bu ikkovisi erini haqqi, namoz, roza Allohning haqqi. Ana buni eriga itoat qilib o'zini saqlasa eri rozi, ibodatlar qilsa Alloh rozi. Shundagina jannatni xohlagan eshigidan kirishlik baxtiga sazovor bo'ladilar, deyapti.